Asmaul Husna silsile derslerinden bugün yangi dersimiz Allah Teala'nın güzel isimlerinden Al-İlah. Mana şu ismini ders kıyan bulamız. Allah Teala'nın Al-İlah ismi buradalar Kur'an'da ham zikir kılınken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadis şeriflerinde ham zikir kılınken. Allah Teala Kur'an'da merhamet kıladı. Estaizu billah. Ve ilahukum ilahun vahid la ilahe illa huvar rahmanur rahim. İlahingiz yegane ilahdır. O mihriban ve rahimli ilahdan özge hiç kendi ilah yoktur. Maide surası da etedi. وَمَا مِنْ اِلَٰهِنْ اِلَّا اللّٰهُ وَاحِدٍ Yegane bugün Allah'tan özge ilah yok. Bana la ilahe illallah deyimiz. Bana şu kelime, tayyibe, pakize söz siz bilen bizi Müslümanlarının safiye koşadı. La ilahe illallah. Allah'tan özge ilah yok. İlah neme özü? Nabi sallallahu aleyhi ve sellem davetinin avvalıda Ya eyyuhannas kulu la ilahe illallah tuflihu deyenler. Ya insanlar Allah'tan özge ilah yok deyinler necatke erişesiler. Al-ilah Allah Teala'nın güzel isimlerden ekenliği Kur'an bilen ve Peygamberimizin hadisi bilen sabit bo'ldi. Al-ilah kelimesinin manası. Bunun manası kanaka. Al-ilah Ma'bud ibodat qilinishlikka haqli zot va u bitta u Alloh. Haq ma'bud Alloh taoloning yolg'iz o'zi. Allohdan boshqani inson o'ziga ma'bud qilib oladigan bo'lsa, demak o'sha narsani iloh qildi. Bir narsa uchun xor bo'lyapsiz, bir narsaga itoat qilyapsiz, 100% itoat qilyapsiz, taslim bo'lyapsiz, demak shu narsani iloh qilib oldingiz. Gerçi siz sığınmayken bu sizden. Şu ticaretiz, sizden nimeni talep kısa sözsüz boyunsunasız. Halal haram, burada hakkı unga karamaysız. Burada zulüm boladı, burada hakkı paymal boladı, sizge kızığı yok. Şu payda bolsa boldu. Şu ticaretiz, şu payda sizi her kende iş yakılışlıkke mecbur kıl yaptı mı? Demek ticaretiz ilah kuvapsız. Dalil, estağfirullah. Afaraayta man ittahada ilahahu havahu dedi Allah Teala. Ey Muhammed Aleyhisselam havayı nafsını özüge ilah kılıp olgan kimseni körgen misiniz? Bizi içimizdeki havayı nafsımız hem ilah bu kaladı. Çünerli mi? Nafsiz ne mani halası kılasız? Nafsiz ne mani küsesi kılasız? Hiç nesige para okumuyorsunuz. Yok mu yaptı mı? Karındaşları üzüp uğrasız. Yok mu yaptı mı? Zakatı vermek uğrasız. Issiq olib ketdi, bir saratonda kelib qoldi roza. Qo'y endi qiylanma deyaptimi nafsingiz? Tutmay qo'rasiz. Demak siz nafsingizni o'zingizga iloh qilib olibsiz. Garchi nafsingizga sig'inmayotgan bo'lsangiz ham. Alloh taoloning yolg'iz o'zigina seni ilohing bo'lishligi kerak birodar. Haqiqiy oqillik ham shunda. Faqat Allohni o'zingga iloh deb bilishing. Shahvating emas, mansabing emas, shaytoning emas, havo nafsing emas. Agar sen Allohni haqiqiy ilohim deb qabul qilmasang, boshqalarni iloh deb qabul qilasan. Inson xohlasa xohlamasa nimanidir iloh qilib oladi. Inson xohlasin xohlamasin nimagadir bo'ysunadi. Kimidir chizib bergan chizig'idan yuradi. Agar Allohni iloh qilib olmasang, o'zingga o'xshagan laym, pastkash bir insonni iloh qilib olasan. Shuning uchun Allohni iloh deb bil, boshqa narsa sen ustingda iloh bo'lmaydi. La ilahe illallah. Hakiki mabud bu Allah subhanahu wa ta'ala. İlah kim? İlah o şunday zat ki o halal degan narsa halal. O haram degan narsa haram. O to'g'ri degan narsa to'g'ri, o noto'g'ri degan narsa noto'g'ri. Senda ixtiyor yo'q. Mana shu ilohning ma'nosi. Roza tutasan-da tutasan. Zakat berasan-da berasan. Hajga borganda boshingda do'ppini yechib yurasan-da yechib yurasan. Kiyimingni hammasini yechasan-da yechasan. Bu shariat birodar, shariat. Nimaga zakot berishim kerak? Qiylanib topganman. Nimaga roza tutishim kerak? Astagfirullah. Ya ayyuhannasu u'budu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ey insonlar, sizlarni va sizlardan ilgari o'tganlarni taqvo egalari bo'lishingiz uchun yaratgan Parvardigoringizga ibodat qiling. Ibodat faqat Allohga bo'ladi.
Çünkü hak mabud, hak ilah bu Allah subhanahu wa ta'ala'nın özü. Siz bilen biz dünyada nimaga muhtaç bo'lsak Allah şunu yaratıp verdi. Su mu, hava mı, kiyim keçek mi, cüftler mi, nimetler mi? Yaratken fakat Allah ta'ala'nın özü. Bu yerden keyin ibadet kılınışlıkken ham fakat Allah ta'ala'nın özü haklı bo'ladi. Eğer buradalar yeryüzündeki en katta memleketlerin prezidentler yığılıp durup, ertaga yağmur yağsın degan karardaga kol koysayam, yağmur yağmaydı. Dünyadaki hamma adamlar yığılıp durup, ertaga kar yağsın dese kar yağmaydı. Kim aytgani bo'ladi? Madamiki Allah Ta'ala hak ilah eken mi? Hemen asa onu kol edeyken mi? İbadet kılınçlikke haklı bo'lgan yagona ilah ham Allah Ta'ala bo'ladi. Estağfirullah. Ve ileyhi yurca'ul amru kulluhu fa'buduhu ve tevekkel aleyh. Gözümüzü katta açıyelik. Bir muammalarımız halboluş için kimlergedir yüküremiz. Birer bir muammaya kirip kalması için kimlerdedir razı kılış hareket kılamız. Koyun ki kimidir razılığı intilemiz. Nemegedir eriş için ya ki nemedendir kutuluş için. Rabbimiz Subhanahu ve Teala bu ayette ayeti yaptı. Hemme iş Allah'ını özüge kaytarıladı. Bas onu özüge ibadet kılın, özüge suyanın. Kim etkeni buladı? Her bir tane sana hakikati var. İmanın ham hakikati var. Yagana bo'lgan ilohga bo'lgan imonning hakikati var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar, likulli şeyin hakikatun. Her bir işinin hakikati var. Endi imonda hakikati nima? Senga yetgan narsa, boshinga kelgan narsa, taqdirda sendan o'tib ketishligi yozilmagan. Senga yetmagan narsa, taqdirda senga kelishi yozilmagan. Shunga iymoning komil bo'lgandan keyin, aniq ishonganingdan keyin iymonning nima ekanligini tushunasan. Ozgina sharhlaylik-a. Mashinani urib olding. Yoki mashinani qo'pib urib ketibdi biroq. Bo'ldimi? Bo'ldi, demak shuni yozgan ekan Alloh. Agar shu nargi ko'chaga qo'yganimda, agar mana qilmaganimda dema. Bu bo'ldimi? Demak bo'lish kerak ekan. Harakat qilding, sabab qilding, oshingdan chiqib qoldi. Buni ham Alloh xolagan, lekin sen sababni zo'r qilgansan. Birodar, ustingga kelgan narsa kelishi yozilgan. Ustingga kelmagan narsa kelmasligi yozilgan. Shuni qabul qil, iymonni mazasini totasan. Bir ishni qilib bo'lganingizdan keyin bir natija erishganingizdan keyin u sizga yoqadimi, yoqmaydimi? Qadarulloh deysiz. Bu Allohning qadari. Allohning taqdiri shuna bo'lish kerak ekan. Agar desangiz o'tib ketgan ishga shaytonga eshikni ochib qo'yasiz. Agar deb bo'lmaydi. Insonning bu borliqda turishligining illati, hikmati, maqsadi bor. Bu yagona bo'lgan ilohga qulchilik qilishlik. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Men deyapti Alloh taolo, jinlarni ham, insonlarni ham toifasini menga ibodat qilish uchun yaratdim. Mana shu haqiqatni tushungan odam dunyoda saodat topadi, agar shu maqsadiga muvofiq kun kechirsa. Dunyoga nimaga kelganligingizni bilishligingiz o'zi sizni baxtli qilmaydi. Nozik joyi shu. Nimaga kelganligingizni bildingiz, bu yarim vaqt. Endi hayotda yashashingiz, qilayotgan ishlaringiz shu maqsadingizga muvofiq kelsa, shunda saodat topasiz. Aksar musulmonlar dunyoga nima kelganligini biladi. Allohga qulchilik qilishimiz kerak deb biladi, lekin shu maqsadga muvofiq ishni to'liq qilmaganligi uchun ularda baxti to'liq emas. Bilib qo'yganingizni o'zi sizni baxtli qilmaydi ekan. Tushunarlimi? Chanqadingiz, suv ichishingiz kerak, bo'lmasa o'lib qolasiz. Bilasiz. Suv turibdi quduqda. Borib olib ichmadingiz. Tirik qolasizmi? Bilishligingizni o'zi kifoya qilmaydi. Bilganingizga yarasha amal qilishingiz kerak. Endi bildi, amali qancha muvofiq bo'lsa, hayoti shunchalik saodatli bo'ladi insonlar. Sen nimaga kelding, birodar? İbadet için. Mana şu asosiy maqsad. Mana şu sabab bilan dünyaya keldiniz. Ota özünü oğlunu bir chet yurtga o'qishga jo'natdi, tabobatni o'rganib kelsin deb. Hali katta mamlakatga bordi. Haligi talaba. Katta mamlakat, katta shahar. O shaharlarda nimalar bor? Bog'roqlar bor, istirohat maydonlari bor,
kinoteatrlar bor, stadionlar bor va hokazolar bor, yana universitet ham bor. Agar bu boladan so'ralsa, nimaga kelding bu shaharga deb. Nima deydi? Tabobat. Demak, qayerga borishi ham aniq. Nima ish qilishi ham aniq. U stadioni, u kinoteatrlar uni maqsadi emas. Biz ham dunyoga keldik, nimaga keldingiz? Allohga xushchilik qilgani keldingizmi? Endi shunga yarasha yashang. Sizni dunyodagi saodatingiz, dunyoga nima kelganingizni bilishingiz va shunga yarasha ish qilishingiz. Inna sa'yakum lashatta. Shak shubha yo'qki, sizlarning sa'y harakatlaringiz xilma-xildir. Nima degani? Dunyoga nimaga kelganligini bildi, lekin qilayotgan ishi bir xilmas odamlarni. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh degan musulmonlar hammasi dunyoga ibodat qilgani kelganligini bildi. Lekin shu maqsadiga yarasha ish qilishlikda xilma-xil. Odamni bolasini ko'ziga bu dunyo chiroyli qilib ko'rsatilgan. Hammamiz chiroyli mashinani, keng hovlini, chiroyli ayolni, oltin kumushni yaxshi ko'ramiz. Bittamta odam, "Yo, men yaxshi ko'rmayman" desa yolg'onchi bu odam. Qo'rqmay ayting kim bo'lsa ham. Chunki Alloh Qur'onda "Zuyyina lin-nasi hubbu shahawat" dedi. Linnasi odamlarga dedi, bu yerda musulmonlarga, kofirlarga emas, umuman inson zotiga shahvatlar chiroyli qilib ko'rsatildi. Hammaga qimmat mashina, yangi mashina, chiroyli hovli yoqadi. Chunki Alloh taolo aytdi. Endi inson mana shu ko'zga chiroyli ko'rgan narsaga erishishligini hayotdagi birinchi maqsadi qilib oldi. Bu odam tugadi endi. U dunyo matohiga yo yetadi yo yetmaydi. Yetmasa aniq baxtsiz. Yetsa ham baxtli bo'lmaydi, chunki maqsadni noto'g'ri qo'ydi. Inson pul to'playdi. Inson mol orqasidan quviydi. Ha, birodalar, musulmon odam kambag'al bo'lgandan boy bo'lgani yaxshi. Kasal bo'lgandan sog' bo'lgani yaxshi. Zaif bo'lgandan quvvatli bo'lgani yaxshi. Hech kim dunyo matohini harom deya olmaydi. Lekin dunyo matohi maqsad emas. Bir inson dunyoga keldi, ibodat uchun kelganligini tushunmadi maqsadini. Dunyoda quvdi, yugurdi, yeldi, erishdi. Keyin umrining oxiriga borganda ana shu qo'lidagi boylik hech narsa emasligini tushunadi. Yigitlar, o'g'il bola hayoti davomida vafot etgunga qadar mana shu boylikka, dunyo matohiga uch xil qarash bilan qaraydi. Umrining avvalida boylik bu hamma narsa deb o'ylaydi. Endi umrini o'rtasiga yetganda, o'sha 40 bilan 64 o'rtasiga yetganda boylik hamma narsa emas ekan, boylik bir narsa ekan xolos. Chunki ba'zi ishlar bo'lar ekan pul bilan hal bo'lmas ekan. Endi umrini 3-chi qismiga borganda, o'sha 60 bilan 80 orasida moli dunyo hech narsa emas ekan deydi. Endi inson o'sha 80 ga kirguncha ettaroq shuni tushunsa, ha ishlaydi, boy bo'ladi, milliard topadi, trilliard topadi, halol qism ibodat uchun o'zi, lekin boy bo'lish maqsad emas. Biz ham odamlarga o'xshab yasharmikimiz? Bir amata eshitganmisizlar shu gapni? Yo'q, amma, yo'q amaki. Siz odamlardaqa yashamaysiz. Alloh sizga yozgandaqa yashaysiz. Faqat siz maqsadingiz ibodat ekanligini tushunudingiz, hayotingizdagi ishlar shunga mos kelsin, siz zo'r yashaysiz. Muhim emas pulingiz qancha bo'lishligi. Harom xarish bilan, kazinolar bilan, aroq do'konlar bilan bir odam, musulmon odam 800 million dollar pul to'pladi. Ana shu arab ulkalarida. O'lim to'shagida yotibdi, ziyoratiga kelgan qorakadan so'rayapti, "Endi nima qilaman?" deyapti. Birovni haqqini yegan, birovni urgan, so'kkan, bunasan tortib olgan, zulm qilgan, xullas ibodatdan uzoq, havoyi nafsini iloh qilib, moli dunyoni iloh qilib, shu moli dunyo talab qilgan hamma narsani bajarib itoat qilib, mana o'lim to'shagida yotib, nima qilaman endi deyapti. Bu qora aytayaptiki, dunyodagi hamma boylikni sarf qilsang ham endi foydasi yo'q senga. Chunki o'layotgan paytda agar sadaqa qilib yorsa ham birodarlar, uni ajri sog' yurgan paytda qilgan sadaqasichalik bo'lmaydi. Agar haromdan topgan pulini hammasini sog' yurganda sarflasa ham Alloh taolo pokiza zot faqatgina pokiza narsani qabul qiladi. Endi bu odamga foydasi yo'q. Mana bitta oyog'i yerga osilgandan keyin 800 million dollar puli bor odam pushaymon yeyapti. Endi nima qilaman deyapti.
İnne sayakum laşatta. Sizlarda qiladigan sayo harakatinglar xilma-xildir. Dunyoga nima kelganligini bildi. Endi hayotda shunga muvofiq ishlayotganlarni kamdan kami 90% ustida. Ko'proq 50% tayida. To'g'rimi? Dalil taravih namozlarida masjidlarimiz to'ladi. Taravih namozlari tugagandan keyin masjidlarimiz huvullab qoladi. İstanbul'a bordingiz, Dubai'ye bordingiz, başka bir katta şehirge bordingiz, otelden joy oldingiz, uxladingiz, tunadingiz, tong otdi. Endi qayerga boraman deysiz. Shunda so'raladi, maqsading nima edi İstanbul'a kelishdan? Agar ilm talabida kelgan bo'lsang, jamiyaga borasan. Agar tijorat maqsadida kelgan bo'lsang, zavod, fabrika yoki bozorga borasan. Agar sayohat uchun kelgan bo'lsang, qadimiy bir osori atiqalarni ko'rishlikka borasan. Seni hozir nima ish qilishing niyatingga bog'liq. Birodar, dunyoga nima niyatda kelding? Nima maqsadda kelding? Dunyoga nima maqsadda kelganingni bilishing sen uchun eng muhim narsa. Endi undan keyingi qilinadigan muhim narsang shu maqsadingga muvofiq hayot kechirishliging. Bir odam dunyoga nima kelganligini bildi, Allohni tanidi, ibodatda bo'ldi, halol yashadi, farzandlarini islom iymon bilan tarbiyaladi, odamlar bilan go'zal muomalada bo'ldi. Hayotini Allohning manhajining ustiga qurdi. Çünkü nimaga kelganligini bildi. Shuning uchun uni qilgan hamma ishlari to'g'ri bo'ldi. İnsanlar harakat qiladi, qilgan harakati ba'zida to'g'ri, ba'zida noto'g'ri. Mana mana stol. 1000 yil tursa ham qimillamaydi. Bu shunaqa bo'lib yaralgan. Lekin inson unaqa emas. Inson harakatlanadi. U yeyish kerak, ichish kerak, uxlash kerak, juft kerak, oila kerak. Ana shu kerak narsalarni qo'lga kiritishlik uchun harakatlanadi. Endi shu harakatlari maqsadiga muvofiq bo'lsin. Tushunali mi? Muhimi pul topish emas. Muhimi qanaqa pul topish. Pul topasan, topasan. Rizqinga yozilgani albatta keladi senga. Insonning ajali uni quvgandan ko'ra, insonning ajali uni quvgandan ko'ra, insonning rizqi ko'proq quvolaydi. Shuni tushunib olaylik. Rizqingiz yozilgan, u albatta topib keladi. Ajal bir kunga yozilgan, rizq 80 yilga yozilgan. Shu 80 yillik rizqingiz kemaguncha nima kelmaydi? Ajal kelmaydi. Shuning uchun maqsad pul topish emas, birodarlar. U rizq u Alloh yozib qo'ygan. Faqat shu rizqni qaysi yo'l bilan topishlik, shunisi qiziq. Jamiyaning talabasi oxirgi kursida, oxirgi egzaminiga kiradi 3 kundan keyin. Shu egzamindan o'tsa diplomni oladi. Bir mutaxassislikni qo'lga kiritadi, hayotdagi ishlar tekiz bo'ladi. Yaxshi mansabni egallaydi, topishi yaxshi bo'ladi. Kelajagi mana shu bitta egzaminga bog'liq bo'lib turibdi. 3 kun bor egzaminga. Endi nima qiladi bu bola? Hamma narsani chekka surib qo'yib turib, 3 kun tayyorgarlik ko'rish kerak. Shu maqsadiga muvofiq harakat bo'ladi. Maqsadiga muvofiq harakat bo'ladi. Endi buni o'rniga ulpatlari kelib yura endi bular. Shunchasi bo'lgan, bu ham bo'lib ketadi deb turib, mayopkaga piknikka chiqib ketsa nima bo'ladi? Uyaga chiqib kelsa bu ham harakat. 3 kun o'tirib kitob o'qisa bu ham harakat. Uni maqsadiga qaysi harakat muvofiq keladi? Shuning uchun birodar, saodat nimada? Maqsadni to'g'ri anglashda va shu maqsadga muvofiq harakat qilishda. Saodat dunyoga nimaga kelganligini bilishingda va hayotda qilayotgan ishlaring shu maqsadingga muvofiq bo'lishigida, shu ikkita narsada bor saodat. Nimada u? O'lchov va tushunchada. Tushuncha va o'lchovda. Hayotda yashayotganingizda qanaqa tasavvur bilan yashayapsiz? Nima paniyatlar bilan yashayapsiz bizning tilda? Shu o'lchov tushunchangiz to'g'ri bo'lsa, siz saodat topasiz. Do'kondorni tasavvur qiling. Do'kondor do'konni ochgan, hamma tovarlarni qo'ygan, maqsadi nima do'kondan? Choyi bor, gazeta jurnali bor, qo'lida telefoni bor, o'tiribdi konditsionerli xonada, salqin yozda, issiq qishda. Kechgacha o'tirib telefon o'ynash imkoniyati bor. Kechgacha o'tirib choy ichish imkoniyati bor. Kechgacha o'tirib maza qilish imkoniyati bor. Lekin savdo yo'q. U choyni ichyapti, telefonda o'ynayapti, gazetani o'qiyapti. Maza qiladimi? Mazza yo'q o'zi.
Nimaga mazza qilmayapti? Chunki savdo yo'qda. Nimaga to'g'ri kelmayapti bu harakati? Endi aksincha savdo shunaqa yurganki, bir pela choy ichgan vaqt yo'q. Abed qilgan vaqt yo'q. Joni xilanib ketdi, lekin mazza qiladi. Nimaga? Bo'layotgan harakat maqsadiga yetkazyapti uni. Shuning uchun birodar, siz dunyoga nima kelganingizni bilib oling avval. Ibodat uchun keldingiz. Dalil وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ İnsanlarını hem cinlerini hem menge ibadet kısımda bir yarattım diye yaptı. Siz kembehal mısınız, boy mısınız, muhimmaz. İbadet böyle yaptı mı? Köpü yetme yaptı mı, muhimmaz. Maksat dizge kileki hareketi istorikeli yaptı mı? Siz saadetli insansınız, düşünün şunu. Demek seni bahliyip oluşun, kilekken fiilatı varın hareketin, maksadını muvaffuk olsa. Kaçan baksız bulasa? Maqsadinga qilayotgan ishlaring, harakatlaring teskari kelsa. Endi kimdir aytishi mumkin. Endi domla, endi bitta odam pul topish deyla maqsad qildi. Qilayotgan hamma ishi shunga to'g'ri keladi. Shu odam ham baxtli bo'ladimi? Siz aytyapsiz. Maqsadinga qilayotgan ishing to'g'ri kelsa baxtli bo'lasan deyapsiz. Endi faqat pul topaman degan odam maqsadi shu, pul topadi. Shu odam baxtli bo'ladimi? Biz aytgan formula bo'yicha bo'lish kerak. Javob yo'q. Bu odam baxtli bo'lmaydi. Chunki maqsadi noto'g'rida. Maqsad noto'g'ri bo'lgandan keyin o'g'an qilgan harakati ham o'z-o'zidan noto'g'ri bo'ladi. Ana shu Ramazon darslarida aytib o'tdik. Apple kompaniyasining xo'jayini Steve Jobs 56 yoshida oshqozon osti bezini saratonidan o'lib ketdi. 8 milliard dollar qoldirib ketdi. Oldiga dunyoda biznesda cho'qqiga chiqish, katta daromad qilishlik degan maqsad qildi va shunga yetdi. Mana, maqsadiga harakati to'g'ri keldi, natijaga erishdi. Shu odam nima deb o'ldi oxirida? O'lim degan haqiqatni oldida, oliy haqiqatni oldida meni topgan narsam sarashaqaga ham arzimaydi ekan dedi. Mana savolga javob chiqdimi? Maqsadni noto'g'ri qo'ydingmi? Garchi u maqsadingga qilayotgan ishing to'g'ri kelsa ham shu maqsadingga erishsang ham sen baxtli bo'lmaysan. Maqsad to'g'ri bo'lsin. Allohning qulchiligi qilayotgan ishlarimiz qanchalar maqsadimizga muvofiq bo'lsa, saodatimiz shunga yarasha belgilanadi. Bitta gapni qaytaryapti deyapsizlarmi? Asosiy gap shu o'zi. Qarang, shu Steve Jobs nima deyapti? O'limidan bir necha kun oldin turibdi YouTube'da qaranglar. Meni hayotim muvaffaqiyatning ramzi bo'lib ko'rinadi odamlarning ko'zida. Men biznes olamidagi eng yuqori cho'qqilarni egalladim. Lekin hayotda ishimdan boshqa quvonchim yo'q edi. Ulg'ayganimiz sari tushunib yetamiz ekan shu narsani. Nimani? 30 dollarlik kashilyoga ham, 300 dollarlik kashilyoga ham bir xil pulni sig'dirar ekan. 300 dollarlik soat ham, 30 ming dollarlik soat ham bir xil vaqtni ko'rsatar ekan. 30 ming dollarlik mashina ham, 300 ming dollarlik mashina ham bir xil masofaga olib borar ekan. Agar samolyot qulasa, biznes klassdamisiz, ekonom klassdamisiz, yerga bir xil tushasiz ekan. Siz odamlarga pul berib turib, siz uchun mashinani haydatib qo'yishingiz mumkin ekan. Siz pul berib turib, odamlarga sizga pul topishlikka ishlatib qo'yishingiz mumkin ekan. Lekin siz hech kimni ustingizga kelgan dardni tortib berib pul bera olmaysiz ekan. Ajal degan narsa kelganda meni o'rnimga o'lganda pulni bera olmaysiz ekan. Meni shuncha topgan obro'yim, shuncha topgan boyligim, hurmatim o'lim degan haqiqatni oldida sarachaqaga ham arzimas narsa ekan. Bu odam maqsadni noto'g'ri qo'ydi, garchi ishlar shu maqsadga to'g'ri kelsa ham, maqsadiga erishgan bo'lsa ham dunyodan baxtsiz chiqib ketganligini aytyapti. Bizda 8 milliard dollar bo'lmaydi akalar, ukalar. Bo'lmaydi bizda. Yetgan odam o'sha cho'qqiga chiqib turib, bu maqsad noto'g'ri edi ekan deb o'lib ketyapti. Shuning uchun birodarlar, "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Men insonlarni ham jinlarni ham faqat o'zimga ibodat qilishlikka yaratdim dedi. Maqsad to'g'ri bo'lsin. Dunyoda birodar, qilayotgan ishlaring shu maqsadinga to'g'ri bo'lsin, muvofiq bo'lsin, albatta saodat topasan. Endi eng to'g'ri maqsad bu Alloh taoloning qulchiligi. Insonlarni ham jinlarni ham menga ibodat qilsin deb yaratdim dedi Alloh subhanahu va taolo. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum.